Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? За тобой бегала Дед Мороз, пролила немало я горьких слез. А ну-ка, давай. E, sani nima, давай-ка, давай-ка deysan? E, tavba qildim, hozir давай-ка qilib qo'yaman sani. O'zbekchasini aytsak bo'lmaydimi? Anavi qo'shiq bor ediyu, nima edi? Yana oldimlaydi soat millar, hayot sabog'ini eslatar go'yo. Qara, yillar to'ldiradi umr daftarin. Bu shunaqamidi? Ha, bu yolg'on emas va yoki ro'yo, bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Diydori xususan, Alfiya. Ha, yana odimlaydi soat millari, hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr daftarin. U voy, qanaqa tonda o'ynayapsan? Bu yolg'on emas va yoki ro'yo, bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diydor. Yangi yil baxtli kunlarning davomi, oppoq orzu kabi yonayotgan qor. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diydor. Yangi yil baxtli kunlarning davomi, oppoq orzu kabi yog'ayotgan qor. Yangi yil qo'lni qo'lga tutgan davra, nigohlarda bayram jilvasi porlar. Qo'shiqqa aylanar yurakdagi so'z. Unga adabini berib, chirigan qurt yegan olmalardan ikki qop berib yubor. Rosa bezib bo'ladi qorlar. Xo'sh, undan keyinchi? Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diydor. Yangi yil baxtli kunlarning davomi, oppoq orzu kabi yog'ayotgan qor. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diydor. Yangi yil baxtli kunlarning davomi, oppoq orzu kabi yog'ayotgan qor. Yangi yilni sovg'asi shunaqa bo'ladi.